Столько всего делается, да, для того, чтобы наши женщины чувствовали себя счастливыми. Toshkent fotosuratlar uyida xayriya oqshomi doirasida Hila Heritage moda uyining debyut fashion shousi bo'lib o'tdi. Tadbir zamonaviy moda, san'at va ijtimoiy mas'uliyatni o'zida mujassam etgan holda tashkil etildi. Oqshom davomida mehmonlar ijodiy mashg'ulotlar, raqs mahorat darslari hamda eksklyuziv moda namoyishining guvohi bo'lishdi. Как говорится, счастливая женщина. Baxtli ayol bu mustahkam oila demakdir. Mustahkam oila esa jamiyatning sog'lom bug'unidir. Bolalarni kim tarbiyalaydi? Ona, to'g'rimi? Demak, bolalar qanday bo'ladi? Albatta baxtli. Bugungi kunda bizning kiritayotgan hissamiz onalarga, yosh qizlarimizga qaratilgan. Aynan shu g'oyaga bugungi namoyishimiz bag'ishlangan. Bizdan oldin yashab o'tgan ayollarga chuqur hurmat bilan milliy an'analarimizga sodiq qolgan holda ularning go'zal qiyofalarini biroz yoshlarona va zamonaviy uslubda talqin etyapmiz. Shunda bu obrazlarni Yevropada ham, chet ellarda ham namoyish etish, yurtimizning go'zal yutuqlari haqida so'zlab berish, O'zbekiston buyuk ekanini ko'rsatish mumkin bo'ladi. Bizning tariximiz beqiyos. Menimcha, madaniyat va mana shunday go'zal san'at aynan shu ruhni yetkazib beradi. Hammaga salom. В общем, у моей сестренки сегодня дебютный показ. Juda ko'p mehr, juda ko'p vaqt ketgan shu показ uchun. Namoyish markazida Hila Heritage kolleksiyasi, unda an'anaviy meros va zamonaviy dizayn yondashuvi uyg'unlashgan. Har bir libos brend falsafasi va estetik qarashlarni aks ettiradi. Tadbir doirasida o'tkazilgan xayriya auksioni alohida ahamiyat kasb etdi. Unda sotib olingan san'at asarlari orqali mehmonlar ezgu maqsadga o'z hissalarini qo'shishdi. Yig'ilgan mablag'lar Kapalak bolalar xayriya fondiga yo'naltirildi. Mazkur tadbir moda sohasida yangi nomning debyuti bo'lishi bilan birga jamiyatda xayriya va ijtimoiy hamkorlik madaniyatini targ'ib etishga xizmat qildi.